O'zbeklar desam hamma buni tosh otib tashlasa kerak, kommentda biz. Odamlar shu darajada tubanlashib, kredit qoniga singib ketdiki, ularga olayotgan narsasini summasini ahamiyati bo'lmay qoldi. Uymi, mashinami, velosapadmi, telefonmi, shu iloji bo'lsa tursigini ham VKPga olsa-da, yonidan naqd puli ketmasa. Masalan, ushbu narsani asl tan narxi 100 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, ular buni bir 116 yilga bir 2 milliard so'mga ham olishga tayyor. Xuddi birov ularning oldiga kelib turib, Bahrom aka, siz aka bir 97 yoshgacha yashaysiz yoki bir 115 ga kirasiz. U yerni 20 yilga ipoteka kreditmi, boshqa kreditmi olavering deganday harakat qilishyapti. Bugun bor odam ertaga yo'q. Kecha soppa-sog' yurgan odam bugun o'lib qolyapti. Qaysi farosat bilan 20 yil, 25 yil, 15 yilga kreditga narsa olyapsizlar? Men o'zim 3 oyga VKPga narsa olsam, oyiga 150 dollar tushsa ham, keyingi oydagini qanday yopaman deb kechasi uxlay olmay chiqaman. Odamlar, sal ko'zinglarni ochinglar. U darajada tubanlashib, o'zinglarni bo'yinchalaringga surtmoqchi qilib, xuddi bir qo'yni qassobning oldiga so'yishga yetalab ketayotgandek o'zinglarni jardi yoqasiga olib bormanglar. Farosatchilaringni ora-orada ishlatib turinglar. Ishlatsa foydasi tegadigan narsa.